Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Matiz syomkasi bo'ladi degan edim. Kimdir menga obuna bo'lgan bo'lsa, undan oldin videoni ko'rgan bo'lsalang, Nexia videolarini ko'rgan bo'lsalang, o'shanda aytgan edim, matizlardan bo'ladi degan edim. Xudo xolasa, polni matiz ko'rasizlar. 1.5 ming, 2.5 ming, 3 ming, 4 minglik matizlar ham bor. Endi yili yaxshiroq ularni. Kreskasi toza, motoriga kulish tegmagan, bir qo'l minilgan. Xullas, biz rasxod matiz olamiz. Arzonroq tirikchilikka minamiz degan kelar uchun ham qo'ldan kelgancha harakat qilganmiz. Ya'ni sariq matiz nazarda tutyapman. Ko'pchilik so'rayapti, tirikchilik qilmoqchi. Xudo xohlasa video yoqsa like, kommentariy, obuna. Sizlar bilan Mahmudjon izohlashmaymiz. Tashlaymiz. Sog' bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, matiz xatarlariga o'tdik. Matizlardan ko'rasizlar, 2006 MX. MX bu? MX. 300 ming bo'pti, endi 140 ming. Ha, 300 ming bo'lgani ham yo'q ekan hali. Kreskasi qanaqa bu? 2006. Bor, yetlarda bor. Endi 2006-yildagi. Bo'l. Kaltagi yo'qmi avval? Yo'q, kaltagi yo'q. Generalni bo'ladi ham. Motori moypoy emi? Yo'q, yaxshi. Metani bor. Metani bor. Akkumulyatori yaxshi. Parod qilmaymi yo'lda? Oo. Butun mashina xudo xolasa. Xudo xolasa yaqadigan ustalari. To'rtta balo yangi. Gaz baloni ham yangi. Bu amortizatorlari ham yaxshimi? Hada o'zi zo'r. Hada o'zi zo'r. Xo'p, digitalni bo'ladi. Mashina простой. Chexol tayyor. Korobkasi ham yaxshi. Korobkasi ham yaxshi. Mana patologlar akalar mashinani. Xo'p. Shunaqa mashina izlayotganlar bo'lsa, dokumentlarida muammo yo'q ekan, 2006 ekan yili. 283 ming. Ya, nomerini deyapman, 283 nomerda. Ho, motor tayyor bo'lsa, baloni tayyor bo'lsa, kaltagi yo'q bo'lsa, strashni. Ho, 2006 bo'lsa qancha? Primerda narxi 2.5 ming etadi. 2.5 dan chiqib borasiz. Ha, tog'a buni. Nechta so'rayapti o'zingiz? Buni 2700 dollarga berib yuboraman. Telefon qilsin ekanda. 2700 dollar. Yaqinroq qilib qo'y. Hali ha. Puli yetmasa bank ham bo'lyapti. Yetmay qolganiga. O'z biror 1.5 oy 2 oyga berasiz. Bir oy oyga bo'lsa beraman. Anjon qayerda turibdi mashina? Mashina shaharda. Yo'q. Rayon. Shahar Anjon shahar. Shahar. Nomer. Navbatdagi mashinamiz Best 2010 197 ming yurgan. Xo'p, petnolari bordi bu mashinaning. Aka, petnolari? Petnolari bor, kraskasi bor, ko'rib turibsiz. Etbetida. Ha, kraskalari bor, endi 2010-yilda. Xo'p. Chexol, ilonim polik, motor, korobka. Yaxshi, tuzuk, o'rta. Shunga bo'ladi. Bu arzali, gaz baloni bor. 65 talikmi? 65 talik. Oldini ochaylik, ko'raylik. MX o'zi, MX best mashina. Best. Xo'p. Akalar, 5 ta 4 silindrli bo'ladi, простой матизлар 3 silindrli bo'ladi. Konditsionerlari? Yo'q, konditsioner aynan dostsa kerak. Yo'q. Qo'yib qo'yish kerak-da. Legrobka qo'yish. Legrobka qilish kerak. Necha so'rayapti deb? Buni 15 million bo'lsa, 15 million bankdan ham ochib bera olamiz deb-ku. 3 ming atrofida bitar ekanda buni puli. 15 million puli bo'lsa, 15 million bankdan ham bera olamiz. Tushunadi. Qolgan odamga sal qulay tushadi. 30 million ekan, hammasi qulay tushadi. 30 million. Shu beray ekan 30 million olaman deb bor, yana qilmaqlar. Bo'ldi. Shu yozmalarga. Bo'ldi. Buni ham o'zingiz. Ha, mana bu yerda nomerini ayting. Matiz 2008 ekan, 240 ming bo'ladi kelgangacha, 39 ming ekan hozir probegi. Balonlar o'rta holatda. Bu stalnoyda kraskasi, petnometnolari bordi. Bor kraska, lekin butun. Butun mashina. Xo'p, konditsionerni legrobka qilish kerakmi? Yo'q. Yo, ishlayaptimi hozir? Ishlamayapti konditsioner. Bo'ldi. Xo'p. Akalar, metani bor, akkumulyator yaxshi. Motor xadovoy korobka. Yaxshi. Xo'p, balonlar yaxshi. Generalni bo'ladi aka bu. Generalni beramiz. Generalni beramiz. Dokumentlarda muammo yo'q, olinganda bor. Chexol taqish kerak, lilon qilish kerak. Salon holatini ko'ryapsizlar akalar. Bu Anjon qaysi rayonda turibdi mashina? Shahardagi. Shahardagi mashinasi. Xo'p, baloni temir ekan.
Zapaskasi yok mana, orqa cheklari joyida turibdi Matiz'de. Baholasi bütün ham mashinami? Aka, mashinasi bütün ekan. Tekshira olasizlar. Qanchaga bitadi bu 2008? 2008 endi. Yaqinroq bering. Yaqinroq qilib aytaymi? Qoladigan har donalarmi? Ha, shu berdigangiz yaqinroq. 3200 kamaytirib beramiz. Bo'ldi, telefon qilaveradi, gaplashaverasizlar. Qanday yo'llarga bitishi mumkin bu? 3 oyga, 2 oyga kelisha olamiz. 1.5-2000 bo'lsa, kelsa bo'ladi. Aka, sizni ham qiynamay bankdan ishimiz bitishi mumkinmi desa, bankdan olsa bo'lar. Olaga yo'lingiz bo'lar. Damasi bo'lsa, Nexiasi bo'lsa. Admin bor, ajdaniya bor, bank orqali bor. Xullas, mashinani izlayotganlar bo'lsa, ustani olib kelib, tuzib tashlaveradi. Ha, bejolat pul. Shuni ustani oldi, xullas, notarist olasan olaveradi. Birinchi ustiga ko'rsatdik, notarist. Mashina bejolat. Navbatdagi Matiz 2009 ekan, 384 ming yurgan. Xo'p, bu 5 tida. Bu 5 takalar, bu 4 silindrli motor baquvvatroq bo'ladi, rasxodi ham shunga yarasha ko'proq bo'ladi. Metan 65 talikmi? 65 talik, rul gidravlik ekanlik, 5 konditsionerdan. Xo'p, pulti yo'q ekan. Shunga bo'lmagan ekan ishlar. Buni kraskalari qanday edi? Usta aka? Tozami yo petnolari bormi? Bor kraskalar aka, ikkita eshikda. Ikkita eshikda kraskasi bor. Matiz 5. Matiz 5 larda 4 ta eshigiga elektronika bo'ladi, oyna ko'targichi, sinan chexoli, lelonum poliklari. Xo'p. Motor korobkalari yaxshi aka buni ham. Motor korobkalari yaxshi. Orqasini ko'raylikchi mashinani. Matiz 5. Prostoyi ham bor, 5 ta ham bor ekan aka-da, telefon qilasizlar. Xo'p. 718 nomerda. 65 ta temir balon, zapas balon har doimgidek yo'q. Orqa chaklar joyida turibdi akalar mashinani. Nu, ikkita eshikli kraskasi bor. Xo'p, generalni bo'ladi, xudo xohlasa, dokumentlarida muammo yo'q. 9. Aka, buni yaqinroq qilib aytsak qancha atrofda ketadi, xudo xohlasa? Yaqinroq qilib aytdi. Ha, yaqinroq qilib aytyapsiz, aytavering. 33. Telefon qilsa, jini erim bor. Ha, bor, kamaytirib beraman. Bu ham barcha yo'llarga kelsak bo'ladi. Ajdani, bank, admin. Bu ham Andijon shahridan. Bo'ldi, akalar, ikkita mashina. Xolasalang, biz, xolasalang, prostoy. Xudo xolasa, butun. MX bu ham. Ha, endi bu lyuksroq, bunga qaragan ishonchli. Nomer o'sha boyaga. Navbatdagi mashinamiz akalar, 2008-da tog'a. 205 ming yurgan, 10% petnosi bor deyapti tog'am. O, balonlari ekanlar yaxshi. Balonlarida yursa bo'laveradi. Tog'am, mashinasi ekan. 2008, 205 ming, 10% petnosi bor. Butun. Xo'p. Hadovoylari korobkasida ovoz ham yo'qmi? Yo'q. Motor, korobka, hadovoylari joyida. Konditsioneri bor. Atlanta akkumulyatori. Xo'p, metan turibdi joyida. Metan deyman, propani bor bu mashinada. Metan yo'q, propan. Shu, minusi shu. Lekin butun mashina. Matiz olmoqchi bo'lganlarga ko'rasizlar. Dokumentlarda muammo yo'q-a? Yo'q. Lubay dokument qilinaveradi. Generalni oddiy o'tkazish uchun parkir dokument kerak. O'zingizning mashina? O'zingiz mashinangizmi? Tirikchilik. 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 Xo'p. Açılıptı. Yine yani arzon var. Propana tabletke. Kaçı yıl var yaptı bu? Dokumentalni. Ham yok. Ha, tog'a? 19'dan 135 km değil mi? 10 litre koyuldu. Ha, neçtali bu? 35 litrelik. Ha. Ya bir ara 400'de tivası görse gerek. 450. Danyo'ya 500'e yakın var. Bizinge mi yürüyor şekilde? Bizinge mi yürüyor? O propan bizinge yürüyordu. O neçə pulga verəmiz? Bubdu, məyli. Propanda ham yürürəmiz deyən kəllərə. 3 tepərədə. 3 ətrafında ham bitməyim. Hazır 3 qılıyapsız. 3 qılıyapdım. Telefon qısın olmasa? 31-ə verərəm. 31-ə verəmən deyibdi. 3-ə xəridarı var ekan kəllər. 10% petnosu var ekan. Təşqarısıdır, ha. Tekshirib olish uradi. Bemora ko'rsatdi. Andijonning qaysi rayonida mashina? Buloq vaqti mashinasi. Xo'p,
qanday imkonimiz bor? Bank hisobiga o'ynasa bo'laveradi, bank qilsa bo'ladi. 1.5 ming bo'lsa, bank qilib beriladi. Aytak qanaqa variantga bo'lmaydi. Abmen qilsachi, Nexia mi? Nexia kelib ko'ramiz. Damazmi? Damaz. Damazni dada ota kelishlar. Dadasiga Matiz olib bermoqchi bo'lganlar ham bor-da, Damaz. Damaz sotib, shu ham kelishib ko'ramiz. Matiz 2013 228 ming. 13228 ming yurgan eshigi bilan mana bu krilluda. Alhamdulillah. Akalar, rahmat. Mana bu krilluda eshigida sababi velosiped kelib urilgan ekan shu. Petno ekan akalar. Motori 3-talik. Rasxot yo'q-a? Yo'q, motori. Gidrolika joyida, metani bor. Akkumulyatori yaxshi holatda ishlayapti, Atlant. Balonlari zo'r. 4 ta balon. Shu ish bilan kredit tekshirib olasizlar. Xo'p, Lelonun poliga chexoli o'ziniki ekan, bari bor. Korobkalari ham yaxshimi? Zo'r. Xo'p. 65 talimi? Temir balon. 65 ta temir balon. Mana kelar. 13 yili yil yaxshisiz deyotganlarga. Xo'p, bir qo'lmizgan. Toshkent viloyatining mashinasi ekan-a? O orqa chaklari joyida turibdi mashinani. Temir baloni, zapas baloni tushmagan, chang bosib turibdi. Qani? Yonlari yaxshi. Aka, buni necha pulga beramiz buni ishda? 4200 deyapmiz aka. Dokument shetda bitadi? Bitadi aka. Generalni bo'laveramiz. Xohlaganini beramiz. Xohlasa bankdan pul beramiz. 3800 so'rayaptingiz? 4200. Ha, 4200 so'rayapmiz. Bo'ldi. Bu 3.5 tepasiga bitarmidan siz jipcha? Bo'ldi. 4000, 4200 dan kam tushib beradi. Telefon qilasizlar, talashib, tortishib jinabindayini. Balon rasxoti yo'q, temir baloni bor. Mashina butun. Bu detal almashdim, almashmadim. Kril almashtirilgan. Eshik almashtirilgan. Eshik almashtirilgan, kril o'ziniki. Bo'ldi. Nasiyaga berasiz, 1-2 oyga o'zingiz? 2 oy bo'lsa chiqaramiz. 2 oyga bo'lsa imkoni bor. Mashinasi bo'lsa-chi? Damas. Bo'laveradi, unga ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Kirishdi-da. Nomer. Bizdagi mashinamiz 2011 yil ishlab chiqarilgan Matiz 5. Probegi 150 ming yurdi. Motori hadovoy korobkalari joydami? Hamma yo'g'i joyda deyapti. Olgan odam rasxot qilmaydi-da, xudo xolosa. Metan bor, gidrolika joyda, 5 konditsioner, Matizimiz 5. Akkumulyator parod qilmaydi, xudo xolosa. Hamma yo'g'i yaxshi. Xo'p, balon o'zlanga yaxshi yumshoq balon taqib olsalang. Yozda olib chiqadi, xudo xolosa. Bo'ldi. Mana eshik yashibkalari, oyna ko'targichlari, Lelonum radnoy sidan chexoli, korobka, motor hadovoylari zo'r ekan akalar mashinani. Etishi bo'yicha. Xo'p, temir balon nechtalik edi buni? 65 talik. Temir. Necha pul baho so'rayapmiz bunga? Yili necha edi buni? 2011. 11 yili. Puli 2800. O'tib beramiz, a? Ha, 1-200 so'm beramiz, 100 so'm, 200. Bo'ldi. Yaxshi odam bo'lsa, ko'proq ham o'tib yuborishimiz mumkin. Buni kelishamiz. Kelishamiz. Tonlashib olsin-chi. Xo'p, gaplashaveramiz. Bu qaysi rayonda turibdi mashina? Anjon qaysi rayonda turibdi? Rayonda emas, bu shahar. Shahar Garatskoy ekan-da. Garatskoy. Ey, qanday imkon beramiz bu olgan odamga? Yordam beraylik bir 2 oygami, pulini to'plab olgungacha. 2 mingini bersin. Yo'q, endi so'raydi-da, men 2 ming bo'lim bor. Bunaqa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bankni beraman. Shunaqa-da, yo'q, bankdan olaylar. Vodiy taraqqiyot bankini tog'a maqtayapti. Pasportlar kelsa, eshitlarda bor ekan. Mana. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar, shaharni mashinasi ekan. Kreskasini so'ramoqman tog'a bilan. Kreskasi tek. Qani nima degani tek? Asjit. Anjon nomi urilib, bilanaqa bo'lganmiz. Asvijit qilib olgan. Biz ham uni olganmiz. Tekshirib olgansiz-da, to'g'rimi? Ustaga. Ha, hozir. Bo'ldi. Tekshir mashinani ayb yo'q, hamma yo'q bu.
Xudo xolasa. Uyalib qolmaymiz-a? Yo'q, yo'q, hali bo'l ustasi bilan kelsin, ko'rib olaveradi. Behijolat. Behijolat. Yolg'on gap bo'lmaydi, bo'l yaxshi kunlarda. Ro'za Ramazon kunida, ha? Xudo qabul bo'lmay qolar ekan, qiynalib qolamiz. Uzun yo'qda edi, lekin narxsizda olkezlar yuramiz, tintoniz olqa. Yo, o'zim ochib olaman, tog'a. 13 yili 68 ming yurda. 67800. Ha, 67800. 13 mashina polni lyuks, konditsioneri ham bor, gidravlikasi ham bor, metani ham bor. Xo'p, motori qanaqa buni? Zo'r. Hech qanday rasxat yo'q. Bu bitta anaqa bo'ldimi? Yo'q. Remont bo'ldimi? Yo'q. Radnoy, 67000 yurgan. 67000. O'shaning uchun so'rayapman-da. Xo'p. Men tushunamanda. Endi tushunmagan odam uchun so'rab qo'yayapman. Endi 67000 yurgan mashinani o'zimcha nima qilganda hisoblayman. 67000 yurgan. Motori ochilmagan. Xo'p, balonlari zo'r. Bu o'zingiz nomingizdanmi, tog'a? Sizga tirichlikmi yo o'zingiz mashinangiz? Aytaveray. Men sotishim kerak bu mashinani, xullas kerak. Xullas sotishimiz kerak. Kreskasini yeting buni. Mana shu o'ng tomonda oltini bor. Petni oldingmi bu yerda? Yo, kreska polni bo'lganmi? Ha, o'shani to'g'rilangan. Xo'p, salondan ko'ramiz akalar. Chixol tayyor, lelon ham tayyor. Xo'p, mana salon holati tayyor akalar. Mashina butun ekan, xudo xohlasa. Xo'p, 65 taligida temir balot. Ochaymi? Yo'q, ochmay qo'ying, tog'a. Mana nechi pulga berasizmi, tog'a? Men 45 deyapman. So'mda. Yo'q, 4,5 dollar. 4,5 ming dollar so'rayapsiz. Butun xudo xolasi ikkita joyda petnosi bor, o'sha qirilganiga bo'lgan. Motor ochilmagan. Ha. Yopishganlarga nechi pulga bermagan, sir bo'lmasa. Yo'q, endi uni bir narsa deyish qiyin, bozor ekan ku. Bo'lmasa telefon qilsam. 4,5 mingdan tushib berasiz. Shunday. Nasiyaga bitadimi? Yo'q. Bank orqali bitadimi? Yo'q. Mashinasi bo'lsa? Yo'q, naqd pulga. Faqat naqd pulga. Chiroyli qilib berasizmi? So'ramay qo'yaymi? Xudo xolasa. Bo'ldi. Tog'am 4,5 mingdan tushib beradi. Pullang naqd bo'lsa, tog'am chiroyli qilib berar ekan. Anjonning qaysi rayonida mashina? Marhamat rayonida. Marhamatli akalar bo'lsalang, tanish chiqib qolishlaring mumkin. Ishimiz yana ham osonroq bo'ladi. Albatta. Navbatdagi Matiz 5 2014 probegi. Emas. MX 5 chiqqan, 14 evro chiqqanda bu. Bu mashina bilasizmi, qanaqa mashina? Ha. Buni odamlar istab topolmaydi degan mashina. Shunaqa, shunaqa to'rayapti. Vidi 5, lekin motori prosta. To'rttalar. Chinaman bu mashina. Ho, men shu mashinani istaganman bir paytlar, topolmaganman-da. Yevro. Mana akalar, 3 tali motori. Простой mashinani motori, lekin mashina lyuks. Lyuks 5 taniqasi. 5 ta vidi, mana akalar. 14. 90 nechi ming yurgandi? 91 ming yurgan. Toza, ana akalar. Xo'p, rangiga ahamiyat bermaydigan akalar bo'ladigan bo'lsa, mashinani tashlab qolamiz. Mana bir kurug ham yurmagan mashina. I, mashinaning motori juda ham yaxshi, yevroga ishlab chiqarilgan. Sidan chixoli, lelonim poliklari, salonlari. Motor, korobka, xadavoy uyaltirmaydi-da? Uyaltirmaydi. Ochilmagan. Shunga bo'lmagan. Metan 65 tanlikmi? 65 ta yangi qo'yilgan. Mana ko'raylik, yangi. Yangi qo'yilgan. Mana kelar. Yili yaxshi, radnoy, motori ochilmagan. Yangi qo'yilgan. Mana. Xo'p, zapaskasi bor. Cheklar joyida. Puli qanaqa ekan buni, maqtashga maqtadik mana. Puli naqd puliga 4300 o'tamiz. Ha. Kelishamiz. Kelishamiz. Ha. Pulo jinimni yetmasa bo'laveradi, kelishaveramiz ular. Ha, 1-2 oyga. Kelishamiz. Xo'p, bankdan endi muammosiz harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Mashinasi bo'lsa nima qilamiz? Bartirganmi? Ha. Yaxshi bo'lsa mashina. Kelishaveramiz endi. Ha, o'zimiz devo mashinalarga. Anjon qaysi rayonida turibdi mashina? Ust shahar mashinasi. Garajga kelganmi? Ha. Bo'ldi. Shaharda. Mashinamiz 1000.
ezilmagan, qirilmagan xudo xolisa. Mashinamiz Matiz. Lyuks konsener bo'ladi. Konsener ham ishlaydimi yo zapravka? Ishlamaydi-yu, konseneri bor. Bor. Zapravka qilsa ishlaydi. 89 dan-da bu. Bo'ldi. Oqqa sepilgan-a? Assalomu alaykum. Oqqa sepilgan sariq. Xo'p, shunaqa mashina izlayotganlar bor edi. Metani bor, konseneri bor, zapravka qilsa xudo ishlaydi. Gidrolikasi, motori qanaqa samo glavni? Zo'r. Korobka ovozi yo'qmi? Bu xudo xohlasa tayyor. Bu yuvsa ketadigan kraskami yo? Yuvsa ketadi. Ha? O'zini yaxshilab yuvsa ketadi. Xo'p, balonlari yaxshi. Amortizatorlari, hadovoylari. Ammo yo'q zo'r ular. Korobka. Dokument qanaqa buni dokument? Dokument o'zimiz dokument. Gidrolikdamiz o'zimiz. Muammo yo'q-a? Yo'q, muammo yo'q. Muammo yo'q. Chiqol. Xo'p. Mana kelar chiqol. Hamma yo'q yaxshi chiqol. Necha pul bu 2700 puli? 3000. Ozgina kam bo'lsa. Oching qani? Oching qani? Shunaqa tayyoridan izlayotganlar, tirishchilikka so'rayotganlar boribdi. 65 tonlik gaz. Ha, zapasga qo'shib berasmi kelish bo'lsa? Ha, bo'lmasa. Endi bu mashina ko'p yuradi-yu, tirishchilikka. Bo'ldi. Necha pulga bermagansiz sir bo'lmasa? Kelishamiz. Bo'ldi, 3 ta o'tib beramiz. Ha. 1.5 pul borga qolganini imkon qilamiz. Qilamiz, qilamiz. Ha, yo bankdan yo o'zingiz. Yo bankdan qilamiz o'zimiz. Chiqadi sariqqa bank. Ko'pchilik bermayapti deyapti-da. Ko'p bermaydi, 11 million beradi bularga. O'z yordam berasizmi? Ha, yordam beramiz. Bo'ldi. Xudo xolasin. Xudo xolasin. Shahardiki bu yo? Shaharga keldi.